Yaşama. Bariki tabi. Uka. Siz mazmazsız ku? Kaynım nege bunca içti? Kongil sabab gene ye, kongil sabab. Vay. Gumanım doğru çıktı. Ahad ne aşk organı var şundayım ha? Vay. Şu haberini kançadan beri kutaman. Aydın, kim ne aşk oradı kaynağım? Kızını tanıyma mı? Şu uzumuzu mahalladan mı? Bilas mı? Suvchilik uchun har kuni dasturxon tugaman. Ko'nglimdagi xabarni aytdingiz. Ayting, ukajon, qizning ismi nima ekan? Agar kim, qayerda va nima ish bilan shug'ullanadi? Demak, kelinoyisi Ahad Zuhrani yaxshi ko'rishini bilmas. Ertaga suvchilikka. Suvchilikka bormoqchi. Ishonsangiz agar. Aytsam ekan. Odam. Nega endi aytaman? O'zi aytmoqchi-ku. Yo'q, aytaman. Sinfdoshlar ichida meni sharmanda qilgandi. Bitiruv kunida esa qo'l ko'targandi. O'sha kun uchun xatam javob berish kerak. Mana, mag'rib keldi. Mahramjon, jim bo'lib qoldingiz uka? A? A, yo'q, eshityapman. Aytsam, do'stim sevgilisiga qarshilik qilindi bo'lyapsizmi? Hech ham unaqa qilmayman. Ahadni sevgan qizi bor. Maktab davridan yaxshi ko'radi. O kız sınıfdaşımız. İsmi Faride. Faride? Ha, Faride. Gumanım egizek sınıfdaşlardan idi. Yok, Ahad fakat Faride'ni yaş görgen. Egizekler bile fakat dost halas. Rahmat ukajon. Ertaga yo sovchilikka borganim bo'lsin. Rahmat ukajon. Rahmat. Aha. Yaxshi boring. Xo'p, rahmat. Voy, xursand qildingiz. Kepsiz Barnoxon. Rahmat. Guljahon, xush kepsiz. Xush bo'ling, opa. Yaxshi keldinglar. Rahmat, Xudoga shukr. Gapiring. Assalaba. Labbay. Sizni juda ham hurmat qilaman. Rahmat. Hurmat qilganimizdan bemalol kelaverdik-da, opa. Sizdek ayol bilan quda bo'lish nasib qilsa, boshim osmonga yetardi. Quda? Ha. Qayningizga Faridani so'rab keldingizmi? Ha. Ular bir-birini sevishar ekan. Qizing senga biror nima deganmidi? Yo'q. Bilmadim. Ha, voy. Men bo'lsam,
bizikiga biron bir yumush bilan kelgan bo'lsanglar kerak deb o'ylayman. Assalomu alaykum. Voy. Kech kelibsizlar. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Xush vaqt bo'ling. Oydekin ekan. Choyni nima yaxshi o'tiringlar. Voy, nega endi? O'tiring. Choyni o'zingiz quyib uzating, Farida. Xo'p bo'ladi. Yaxshi keldinglarmi? Yaxshi, rahmat. Barno opa. Ahadning o'qishlari yaxshimi? Yaxshi. Ha. Yaxshi. Ha, Farida, qani bu yoqqa yurchi qizim. Choyingni qo'y. Uzra, hozir, hozir. Biram chiroyli qizlar bor, opa. Ha, rahmat. Ahad senga kim bo'ladi? Sinfdoshim. Munosabatlaring qanday? Do'stona. Mendan nimanidir yashiryapsan, qiz? Nimani yashiryapsan? Gapir. Nega yig'layapsan, ahmoq qiz? Men biron darding bo'lsa gapir. Men uni yaxshi ko'raman. Nima? Oy, u meni. Bas. Kim? Gapirma. Men bu qizdan nimalarni umid qilsam, nima orzu havaslar qilsam u, bu nimalar qilib yuribdi. Uyatsiz. Ko'rini ko'chasidan o'rgildim. Tengin yetim yigit bo'ldimi? Tegli tugli oila bilan quda bo'lish orzu qilardim. Uning qayoqdagi kim? Oyijon, iltimos. Ahad haqida yomon gapirmang. Ey qiz. Nega buncha qop ketdinglar? Farida, nega yig'layapsan? Bas qil. Ketdim. Barnoga rad javobini beraman. Oyay. Qaynisiga qiz so'rab, o'zini tengiga borsin. Oy, iltimos, unaqa qilmang. Jon, oyjon, iltimos, fikringizdan qayting. Qizim baxtli bo'lsin desangiz, fikringizdan qayting, jon oyim. O'zi nima gap? Ona bola, nimaga bunaqa ahvoldasizlar? Xola. Nimaga? Jon, xola, oyimga tushuntiring. Shoshma, shoshma. O'zing tut bola. Ahadni sovchilarini qaytarmasinlar. O'zingiz tushuntiring oyimga. Uni sovchilari kelishini bir umr orzu qilganman, xolajon. Jon, xolajon, iltimos qaytarmasinlar. Ayting. Asal, ising joydami? Qizingni ko'ngil berganiga uzatasan-da. Ikkisi bir-birini yoqtiradi. Sen nega qarshilik qilyapsan? Nega qarab turibsan? Sovchilarni oldiga kiramiz. Patrni astoydil ushlatasan. Yur, yur, yur. Chiq. Yig'lama, qizim. Xo'pmi? Onangni menga qo'yib ber. Hozir, xo'pmi, qizim?
Abobrake çıkayım onda hoş boş gibi oturdu. Hop hop çıkayım koşuna. Hop mayın. Hop. Ya? Ha oke. Tur değil mi? Esselamu aleyküm oke. Ve aleyküm esselam. Okulap konmen. Yine... Ahmoli ham qilib qo'yaman. Ha endi bir yomonni bir yaxshisi bor debsan uka. Masligingda siringni ochib qo'yibsan-ku. Kelinoying ertalabdan yaxshi xabarni ketiga tushib ketdi. Menga qara. O'zingni bilmaganlikka olma. Maslikda? Nima debman? Barno qo'shnimiz Guljahon bilan kulchilikka ketishdi. A? Sovchilikka, ke, sovchilikka. Kimga? Kelinoying tezroq ovsin tushirishni istayapti. Ha, Asal opani qizini yaxshi ko'rar ekansan-ku, uka. Nima? Eh, uka, uka. Farida ha? Kızım, uylarında örgüle. Oyi mehmonlarni kuzatgani ketdi. Biz sovchilarga rozilik berdik. Assalom. Oltin boshing omon bo'lsin. O'zini o'rgiling. Jonim bolama, yig'lama. Baxtli bo'ling. Bahorday ochilib yurgan qizim. Sen bunday baxtga loyiqsan bola. Rosa o'zingizlarga mos, xos oila ekan-a? Shuni ayting. Kuyov bola nega yo'lga chiqdi? Rosa betoqat ko'rinadi. Xush xabarni tezroq eshitgisi kelgandir-da. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mayli, men kira qolay. Xo'p. Hali to'yni tashvishlar bilan rosa ko'rishamiz-a, xudo xolisa. Albatta nasib qiladi. Mayli, chiqinglar. Xo'p, ko'rishamiz. Suyunchi bering qaynajon. Yoqtirgan qizingizni berishadigan bo'lishdi. Berishadigan? Ha. Xursand bo'lmaysizmi? Hayajonlanganingizdan tilingizga gap ham kelmay qoldimi? Endi borib akangizdan bir suyunchi olib keling. Suyunavering, suyunavering ukajon. Laylo, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Ko'nglim behuzur bo'lyapti. Menimcha. Voy, xudo xohlasa o'g'illi varali bo'laman shekilli. Voy, voy o'zim asal qizim. O'zingga shukr xudoyim. Ha, nima yegi kelyapti? Bilmadim. Faqat oyijon iltimos. Saytakaga o'zingiz ayting. Ha, bo'pti, bo'pti. Aytaman. Qani, o'tir. Hozir, hozir. Qani. Ha, nima olsam ekan-a? Ha, mana, mana. Menga qara. Nima yegin kelsa, muzlatkichdan olib yegin, xo'pmi? Voy, voy, yo'q.
Yoğunu sahip etmem, otki bir adı bozardan. Ma, ma. Maşı olmanı yaptır git, min bulsa erinde kongura kalın. Ma, kut ma. Vay, suyun çoğun, ey oğlum ben. Ey kudam uzun Ahadga o'xshar ekan. Boshqa ekan. Ahmoq. Ko'rishgani kerak demaydi-ya. Farida. Farida. O'rto. Tinchlikmi? Buncha xursandsan? Hozir bitta gap aytsam, o'zingdan ketib qolasan. Xo'sh. Nima xo'sh? Ahad'ın sözcülerine razılık verdim. Aa, işitkenin raz. Nege bunda buldum? Bunu mu degenin? Buna kasaval bulan kafakılı yapsan. Ahır Zuhra. Senin yiğitlerini bilmeseyken sen. Ular sevadılar, taşlap getediler. Kiyen ise başkası göylenediler. Oşa başkalar, mendeke buluşadı. Biraz düşünersiz. Yo, men sen uchun xursandman. Dugonajon rostdan xursandman. Ana endi o'zingga kelding. Voy, juda yaxshi bo'pti-da. Yaqin kunlargacha yig'lab yurarding. Seni baxtli ko'rish bir ham yaxshi. Ke, qo'y Farida. Bu yaxshi fikr emas. Zuhran qarshisiga qanaqa boramiz? Yo'q, kerak. O'quvchilik davrimizda u meni qanchalar xafa qilardi. Qanchalik alam qilardi. Qanchalik azoblanganman. Buni endi u ham his qilishini xohlayman. Haqiqiy xafa bo'lish nima ekanligini endi u ham biladi. Ey, yosh bolalik qilyapsan hozir. Janjallashmayman, urushmayman. Faqat yangilikni eshitmagan bo'lsa ma'lum qilib qo'yaman. Zuhra xafa bo'ladi. U doim Ahadning yonida yurgan paytda men xursand bo'lganmanmi? Ketdik. Ochig'ini aytsam kutmagandim. Savolni javob ham ajoyib bo'ldi-da, yozilgan hozir ko'rsatdim. Ichida esa band bo'ladi. To'g'ri, nima shunaqami? Bo'lmasa-chi? Domladan so'rasang aytib beradi. Uyaltirsa tushunmadim desang, bo'ldi, bo'ptunda bo'playman. Ana qoyil. Unda yangiliklar bo'lar ekanda. Ha, shunaqa bo'ladi. Salom, Zuhra. Gulshan, biz bu yerda ortiqchamiz. Bo'ptunda, xo'p, xayr, ertagacha. Zuhra, xayr. Seni ko'rmaganimizga mancha bo'libdi-ya. Aa, meni yonimga kelyotganmi deylar? Yaxshimisan? Ha, yaxshi. Seni biram sog'inib ketdim-e. Biror joyga borib maza qilib gaplashib o'tirmaymizmi? Men ham sinfdoshlarimni sog'indim. Balki muz qaymoq yeb kelarmiz. Mana bu tomonda bor muz qaymoq. Ha, bor. Ketdik. Ketdik. Kelib juda ham yaxshi qilibsizlar-da. O'qishlaring yaxshimi? Ha, yaxshi. Sizlarni ko'rganimdan juda ham xursandman. Biz ham. Shu turishda uchalamiz. Maktab davridagi yurganlarimizni eslatib yuborsak ajab emas. Endi u davr qaytib kelmaydi. Yaxshi ham qaytib kelmaydi. Farida, jim bo'l, yaxshi o'tiribmiz. Nimaga jim bo'laman? Meni ko'p bora yig'latgan davrni eslashni xohlamayman. Nimalar deyapsan? Seni kimdir xafa qildimi? Yo'q. Aksincha xursandman. Bugun juda ham xursandman. Quvonchim sababini eshitsang, hayron bo'lib qolsang kerak. Farida, Zuhra bilasanmi bugun uyimga Ahadni kelin olishdi keldi. Ular nega kelganini bilasanmi? Sovchilikka. Sovchilikka tushunyapsanmi? Shuncha yil sen bilan gaplashib yurib-yurib, menga sovchi jo'natdi.
Ahadga turmushga chiqishga rozi bo'ldi. To'y kuni belgilansin. Yana aytgani kelaman. Sinfdoshlar bir to'yimizni qizdirib berasizlar, a? Edi. Bilasanmi? Hozir hammasini tushuntirib berishga harakat qilamiz. O'zi aslida sen bilan bu masalada gaplashgani kelmagandik. Farida, qo'sh u mavzuni o'zi anchadan beri endi ko'rishib turibdi. Ketadigan vaqtimiz bo'ldi. Dilshoda yuraq. Yana alohida kelaman, Zuhra. Sen bilan birga niyat qilmoqchiman. Qara, menga mana uni yoqyapti. Chiroyli. Menga esa mana uni yoqdi. Mana uni ko'rsa. Ha, o'sha. Marhamat. Bo'lay. Bunisi mana uniki. Anne. Sanki taraf. Rahmat. Arzumaydi. Endi nima bo'ladi? Bu chalkashlikni qanday to'g'rilayman? Zuhra bilan gaplashsam-chi? Unga bo'lgan gaplarni aytaman. Kechagi ziyofatni ham. Kelinoyim meni bu uydan ertaroq ketishimni xohlashini. Shunga shunchalar shoshganini aytsam. Yo'q. Eng katta muammo sovchilikka Faridaga borishgani. Yo'q. Muammoni Zuhrasiz yecholmayman. Demak, xabar topibdi. Ko'tarmayapti-ku.
Sen bilen görsek bo'ladi mı? Albatta. Xohlagan vaqtingizda ko'rishamiz. Biz sinfdoshlarimiz. Bizga kinoylarni bo'lish shart emas. 10 yildan beri bir-birimizni bilamiz. Ahad aka, siz joyni belgilasangiz bo'ldi. Men boraman. Bir soatdan keyin. Bog'da. Bog'da? Nega bog'da? Men o'ylovdimki, biror bir nomi chiqqan restoran yo Farida? Ahad aka? Ahad aka deyma meni. Farida. Sinfdoshim, ham do'stim sifatida meni tushun. Bilmadim kim ularga aynan senikiga borish kerak deb aytgan, bu men uchun qorong'u. Senga borgan sovchilar xato borgan. Axir sen o'zing juda ham yaxshi bilarding-ku, yoshligimizdan meni ko'nglim xato. Ha, shunday bo'ldi. Vaziyat shu holga soldi. Farida, seni hurmat qilaman. En yaxshi sinfdosh qizlardan biri ekanligingni bilaman. Juda ham yaxshi do'stsan. Seni inson sifatida gapirma. Aytmasam bo'lmaydi. Bu xatoni ikkimiz to'g'rilashimiz kerak-ku. Ota-ona, aka-uka keniga, amma-xola kabi kattalarga aytishimiz kerak-ku. Andisha. Andisha? Andisha qilmaysizmi? Meni ko'nglimda nima borligini bilasan-ku. To'g'rirog'i Jim. Gapirma. Boshqa gapirma. Kelajak hayotimiz haqida. Baxtli kelajak haqida gaplashgani kelgandim. Farida. Jim, eshit. Sovchilaring kelgan kundan boshlab shu kunga qadar qanchalik baxtli edim. Buni so'z bilan ta'riflab bera olmayman. Bunda faqat yashash kerak. Farida. Eshit. Muhabbatni bilgan kunimdan boshlab seni tanlaganman. Endi umidim uyg'onganda umidsiz qololmayman. Xo'p. Fotihani belgilaysan. Axir seni sevaman. Farida. Farida. Layloyingiz tushunadiganlar xilidan. Homilador bo'lishingdan avval yaxshilab davolan deng. Endi shifokor ko'rigiga borishing shart emas desam, ko'ndi. Ha. Bu shifokorlar degani nuqul vahima gaplarni gapiradi. Ha, to'g'ri aytibsiz. Boshqa shifokor ham
qarindoshchilik to'g'risida gapirganda Layloning kayfiyatiga ta'sir qiladi. Yubormasdan to'g'ri qilsiz o'tin. Ke bola, yaxshi o'tiribsizmi? Ke. Yo, menga ber, o'zim qo'yaman. Ke. O'tir. Qizim yaxshimisan? Qiynalmayapsanmi? Yaxshiman. Yo'q, bu safar yengilman. Faqat biroz ko'p qilyapman. Mayli. Xavotir olma. Bosh qorong'iliging uyqu bilan bo'pti-da, bolam. Qo'rqma. Oldingidek bo'lmaydi, qizim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo xohlasa. Mana ko'rasan. Hali eson omon qutulib olasan, qizim. Qani? Mana bu mevalardan yegin. Ol. Qani? Ol. Oqa. Ol, qizim. Sardor. Senga bir iltimosim bor edi. Xo'sh, aytsam bajarasanmi? Nima deganing bu? Oldin hech bajarmaganmidim? Mana uni Fatimaga berib qo'ysang. Beraman, lekin Akay. Olmakayni bolalikdagi rasmi. Avtohalokatdan keyin bola topilmadi. Demak, tirik bo'lgan. Bobur bilan seni bu yerga olib kelganimdan keyin olimni qidiruvga berdim. Lekin bolam dom-daraksiz ketdi. Men o'rtancha akamni ko'rishni xohlardim. Bolam to'shakka mixlanib qolganimga qaraganda yoshimni yashab bo'lyapman. U dunyoda ota-onang bilan uchrashsam Endi o'lib haqida so'rashsa, men nima deyman? Bobo, shunaqa demang. Seni yonimga chaqirishimdan maqsad. Mana allaqachon yozib qo'yganman. Mana shu surat bilan xatni unga bersak. Bola. Sinfdoshim ko'rsatuvga olib chiqsin. Qolganini so'rama. Keyin Fatimaga buni men tutqazganimni ham aytma. Bir tanishim berdi deb qo'ya qol. Tushunarlimi?